Uch xonaga markaz sentrdan uy olish kayfiyat uchun olinmaydi, status uchun olinadi. Sizlarga masalan statusinglarni ko'tarib beradigan tusumda bir xona 52 kvadrat, ikki xona qilingan полноценный uy chiqqan ko'rsataman. Xo'sh, mana bu yog'imiz podyezddan kiraverish, mana podyezddan kirishinglar bilan, xo'p, mana bu yog'imiz mana hammom tualetlari, xo'p, mana bitta qilib yuborilgan, ko'raveringlar. Xo'sh, endi mana bu yog'imiz mana spalniy mana. Spalniysi ham kattagina o'zi bir xona 53 kvadrat, bemalol spalniylar hammasi sig'gan. Xo'sh, endi mana bu как mana zal. Ko'ryapsizlar mana chiroyli. Ichidagi narsalarni olib chiqib ketadi, agar kelsanglar qoldiradi. Mana bu yoqda romlari ham hammasi almashgan. Balkon mana bu yoqqa chiqqan. Mana bu yoqda oshxona, mana bu yoqda холодильник qo'yadigan joylari bilan. Xullas, sentrda yashayman desanglar, shundan 112 maktab, hamma endi bu yoqlarni tushuntirmayman. Lekin bitta narsasi bor. Bu yerdan uy olib, propiskaga qo'ysanglar, bolalarni bemalol 112 maktabga eshigini shunday tepib kirasizlar, mana bolamni qabul qilgin deysizlar, propiska bo'yicha oladi. Xullas, narxi 85 ming so'rashyapti. Kelishtiradigan joyi bor. Pastki nomerga telefon qilinglar, statusinglarni oshiringlar, tamom.